olloh koinotda ham olloh koinotda ham ulug'iyat egasi yerda ham ulug'iyat egasi sizlarning sir va oshkor ishinglarni hammasini biladi va sizlarning qilib turgan ishinglarni biladi insonning sir ishlari olloh bilib turadi uning oshkor ishlarini ham bilib turadi inson qilayotgan amallarni ham bilib turadi alloh subhana va taolo mana bu oyatda koinotda ham olloh yerda ham olloh bu kalima mana bu koinotda olloh degan haqda mushriklar payg'ambarlar bilan munozara qilishmasdi chunki koinoti yerni hammasini olloh yaratgan deb e'tiqod qilishardi lekin hayotdagi yo'lni tuzishlikda biz tuzamiz deyishardi va mushrik bo'lishardi shu bilan mushrik bo'lishdi ular ulug'iyat degan ma'noni yaxshi tushunishardi va yerdagi ulug'iyatning o'zlariga nisbatlashardi firg'avn yer kurrasini yaratdim degan emas fir'avn osmondagi yulduzlarni yaratdim degan emas fir'avn o'liklarni tiriltiraman degan emas fir'avn tiriklarni o'ldiraman degan emas Fir'aun koinotni boshqaraman degan emas ammo ana robbukumul ala sizlarning oliy robbilarman degan ya'ni men tuzgan yo'lda borasizlar degan shun bilan xudolik davosini qilgan agar bir kishi yerda o'zining hayot yo'lini shu yo'ldan borasizlar desa u ana robbukumul ala deishlikdan farqi yo'qdir mana bu oyat Alloh koinotda ham Alloh. bunda mushriklar munozara qilgan emas Koinotni yaraducu Alloh ekanligini tan olishgan. Ular koinotni boshqaruvchi Alloh ekanligini tan olishgan, lekin yerdagi hukm bizniki bo'lsin degan. Mo'min kishining e'tiqodida koinotda ham Alloh yerde hem Allah, Allah'ın menhece, hakiki menhece de bilme alığı gerek. İnsan bu vakitte içi de başka nerselerini bekledi. Allah sizlerinin içi ilerideki bekleyen nerselerini bilip duradı. Aşkar işilerini hem bilip duradı. Allah sizler kılayatken amelini hem bilip duradı. shuning uchun ham ilgarigi tarixda ham hozirda ham kelajakda ham asosiy dinning dushmanlari shuni sizga tushuntiradiki siz shu dilingizda ollohni saqlang shun bilan kifoyalaning hayotdagi ollohning nazu billah o'rnini ko'rsatmang deydi go'yoki dilingizda olloh bor deb yuringu nima noma'qulchilik bo'lsa xulqlarga olloh aralashmasin deydi u hayotning yo'liga olloh aralashmasin deydi sizning butun iqtisodiy ijtimoiy ishlaringizga olloh aralashmasin deydi faqat olloh dilingizda bo'lsin deb sizga ta'lim beradi bu asosiy dinning dushmanidir bu yaratuvchi olloh subhana va taolo bizlarning hayotimiz ikkiga bo'lingan bo'lsa bir qismida biz koinotga o'xshagan majburmiz alloh subhana va taologa itoat qilishlikka xohlasak ham xohlamasak ham koinotga o'xshagan koinot xohlasa ham xohlamasa ham ollohning nizomidan tashqariga chiqaolmaydi bizning a'zolarimiz ham xohlasak ham xohlamasak ollohning ko'rsatmasidan tashqariga chiqolmaydi biz bu sohada koinot bilan mushtarakmiz ko'zimiz bilan xohlasak ham xohlamasak ham ko'ramiz bugun bir yildan beri ko'zim bilan ko'rib charchadim qulog'im bilan bu yilda ko'ray deyolmaymiz xohlasak ham xohlamasak ham qulog'imiz bilan eshitamiz bir yil charchadim bu qulog'im bilan eshitib bir qulog'im bilan endi bir ovqatlanay deyaolmaymiz birodarlar og'zimiz bir ovqatlanish ollohning nizomiga bo'ysunadi hazm bo'lish ovqat ollohning nizomiga bo'ysunadi tug'ilish ollohning nizomiga bo'ysunadi yashash hammasi ollohning nizomiga bo'ysunadi a'zolar hammasi ollohning nizomiga bo'ysunadi bunda biz koinotdan turgan toshdan farqimiz yo'q tosh bilan biz barobarmiz daraxt bilan barobarmiz ular ham ollohning qonuniyatidan tashqariga chiqaolmaydi ammo olloh bizni mukarram qildi hamma mavjudotga bermagan narsani berdi bu ixtiyor edi bu juziy ixtiyor edi yaxshilik yomonlikni tanlab olishligida xohlasak yaxshilikni qilishligida xohlamasak bu yomonlikni qilishligida bu narsada bizni ixtiyorlik qilib qo'ydi yaxshilik yomonlikni nima ekanligini ko'rsatib qo'ydi qilishlikka bizga olloh ixtiyor berib qudrat berdi bizni olloh mukarram qildi mana bu narsa bilan haqiqatda ham mukarrammizki boshqa bir toshni qayerga qo'ysak shu yerda turaveradi inson unday emas insonda juziy ixtiyor berdi bu ixtiyor bilan mukarram bo'ldi endi u yaxshiliklarni tanlab oladigan insonga aylandi u mukarram bo'ldi endi badbaxtlik ming ming badbaxtlikki shu mukarram bo'lgan sifat bilan badbaxt bo'lishlik shun bilan olloh man qilgan narsalarni ixtiyor bilan qilishlik bu ming ming badbaxtlikdir bu asli biz shu sifat bilan ulug' edik bu sifat bilan olloh bergan ulug' sifat bilan biz ollohning buyruqlarini qilishligimiz kerak edi mana shu sifat bilan biz badbaxt bo'lishligimiz bu nihoyat darajada sharmandalikdir